Chiroyli so'z. Chiroyli so'zlar bilan yozolmasam ham, qishloqcha chapani chiqyapti faqat. Shoirlarga o'xsholmasam ham, qalamim tebransin yana umrbod. Kimga kerak, kimga kerakmas, gohida yozgim kelmay qoladi. Olib qo'ysam daftar ruchkani, ichimda tug'yon sig'may qoladi. Haligacha bir inson atay kelmadi, she'ringdan bir misra o'qi demadi. Yozmasam bo'lmaydi, kelganda ilhom, hurib kelganni to'sib bo'lmaydi. Qariganda bo'ldim ijodkor, ertaroq kelganda tegmasdi qo'lim, o'xshasa o'xshamasa yozaveraman. Hech kim hech qachon to'smaydi yo'lim, o'xshab qolsa quvonib, o'xshamasa yana yozib, jo'natyapman sizlarga. Ko'nglingizdan joy olsin aka-uka qizlarga. Ruchkam esa qurolim, ayamasdan otaman. Agar ichim og'risa kasal bo'lib yotaman. Xafa bo'lmanglar mendan. Gap egasini topadi. Ichimdagini yozdim, kelib qoldi xonasi.